Bizlarda doimiy mijozimiz. Ishlat tangachalarga e'tibor berasizlar tozaligiga, mana filtrni tozaligiga e'tibor berasizlar, ranglariga. 2000 qancha o'tib ketdi, aka? 1,5. 1,5 ming o'tib ketganlar, mana tozaligiga e'tibor beringlar. Bu akamizni Atlant 5 30 moylarini qo'yadi. Bizga mijoz. Daftaringizni ham bering, aka. Mana daftarlari. Biz chiq etib ochiladi, keyin zariga. Agar zarga tushunmasanglar, oyog'i tagiga qo'yib bossanglar, ko'taradi sizlar. Shunda original moy hisoblanadi. Filtrlarni qotirib beryapmiz, yangi filtrlarini. Moylarni qo'yib beryapmiz. Kimga sifatli moy almashtirish xizmatlari kerak bo'lsa, bemalol telefon qilaverasizlar. Bizlar aloqadamiz 24 7. Moylarni almashtirib bo'ldik. Akamiz o'zlaridan eshitamiz. Aka, xizmatimiz yoqdimi? Gap bo'lishi mumkin emas. O'tgan safar ham shu ortig'i bilan yuradi dedingiz, haqiqatda shunaqa bo'ldi. Xayol bilan chiqib, esdan chiqib ketib qolgan yana. Shu okamga bemalol kelaveringlar. Moylariga garantiya. Rahmat, aka. Bizlarga Suxoy tumanlarimiz bonusiga.